Toshkent shahrida har kuni 2 tonna non mahsulotlari chiqindiga tashlanayotgani ma'lum bo'ldi. Bu haqda Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi axborot xizmati xabar qilmoqda. Bunday isrofgarchilikka yo'l qo'yilishining asl sababi nimada? Mazkur holatni bartaraf etish bo'yicha qo'mita tomonidan qanday ishlar olib borilyapti? Ushbu mavzuni yaqindan o'rganish va unga oydinlik kiritish maqsadida muxbirimiz mas'ullar bilan uchrashib, lavha tayyorladi. Bizga ma'lum qilinishicha, O'zbekistonda har yili 3 million tonna oziq-ovqat mahsulotlari chiqindiga aylanmoqda. Birgina Toshkent shahri misolida aytadigan bo'lsak, siz ekranlarda ko'rib turgan ushbu maxsus belgilangan chiqindi tashlash shoxobchalariga har kuni 2 tonna, yiliga esa 730 tonnaga yaqin non mahsulotlari fuqarolar tomonidan tashlab ketilmoqda. Eng achinarlisi ushbu ko'rsatkich yildan-yilga ortib bormoqda. Buning sababini esa mutaxassislar turlicha izohlashyapti. Lekin bir narsa ayonki, yurtdoshlarimiz tomonidan yo'l qo'yilayotgan oziq-ovqat mahsulotlarining isrofgarchiligini to'xtatib bo'lmayapti. Shunday ekan, mas'ullar uni qayta ishlash bo'yicha maqbul yo'lni tanlashdi. Organik chiqindilarni tegishli tartibda hududlarda tashkil etilgan maishiy chiqindilarni yig'ish shoxobchalarida, konteynerlarda alohida saralash orqali yig'iladi. Mazkur chiqindilar tegishli tartibda qayta ishlash yoki kompost qilish uchun tegishli poligonlarga joylashtirilib keliladi. Qayta yuklash stansiyalari asosida chiqindilar markazlashtirilgan poligonlarga chiqindilar yo'naltiriladi va mazkur markazlashtirilgan poligonlarda tashkil etilgan chiqindilarni saralash zavodlariga chiqindilar kelib tushadi. Mazkur zavodlarda chiqindilar tarkibidagi, ya'ni 38.4% 3 million tonna organik chiqindini saralab olinib, tegishli tartibda tashkil etilgan kompost uchastkalariga joylashtiriladi. Buning natijasida poligonlarni kunning issiq kunlarda alanga olishi hamda atmosfera havosiga zaharli gazlarning tashlanishi oldi olinishiga erishiladi. Har kuni 2 tonna non mahsulotlarining chiqindiga tashlanayotganligi haqidagi xabardan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda fuqarolar tomonidan bunga turli xil munosabat bildirilmoqda. Xususan ular orasida isrofgarchilikning oldini olish maqsadida endilikda nonning narxi oshiriladi degan fikrlar ham bor. Emishki, bu non mahsulotlarining narxini oshirish uchun qilinayotgan o'yin va yana hokazo. Bizlar ushbu masalaga oydinlik kiritish maqsadida iste'molchilar huquqlarini himoya qilish federatsiyasi mutasaddilaridan quyidagicha javob oldik. Agar aholi shunday sarosima kelayotgan bo'lgan taqdirda ham non narxiga doim biz qattiq turamiz. Bugungi kunda iste'molchilardan xavotir olmasligini so'raymiz. Non narxini ko'tarilishi yoki bunga har xil axborot hujumlari qilib ko'tarishga hech qanaqa asos ham yo'q. Ya'ni biz bu narsani mutlaqo oqlamaymiz va ko'tarmoqchi bo'lgan taqdirda ham shunchaki federatsiya tomonidan qarab turilmaydi. Iste'mol qiladigan oziq-ovqat mahsulotlarimizni isrof qilish bu islom dinimizda ham qat'iy qoralanadi. Ayniqsa bugungi Ramazon oyida ehson uchun ajratilgan oziq-ovqat mahsulotlarining isrof bo'lmasligi yo'lida zarur choralarni qo'llaylik. Mahsulotlarni tashish, qadoqlash, yaroqlilik muddatiga amal qilishlik singari holatlarga qo'l uchida emas, vijdonan to'g'ri yondashaylik. Shahribon Hojiyev va Ilyos Zamonov, yoshlar.